Abdülhamid, sukutdagi bo'ron bir o'zi turardi yuzlab yov tomon. Abdülhamid, sukutdagi bo'ron bir o'zi turardi yuzlab yov tomon. Abdülhamid Xon yulduzlar ustida yarim oy porlar, saroy ishra jimlik tashqarida xavflar. Abdülhamid Xon so'nggi katta devor, Usmonli ustiga yopirilgan ming yov bor. Angliya kuzatar dengizlar ortidan, ruslar yaqinlashar sovuq shimoldan. Ichkarida sotqin, tashqarida dushman, har kuni siyosat yasharin bir maydon. Sulton dedi kuch faqat qilich emas, aql bilan yengadi haqiqiy sarkarda. Yosuslar yubordi har bir tomonga, sirlarni yiqardi tun qorong'usida. Falastin yerini so'rashdi boylar, oltinlar qo'yildi saroy tomonlar. Lekin Abdülhamid bosh egmadi hech, bu yer ummatniki dedi qat'iy tek. Abdülhamid, sukutdagi bo'ron bir o'zi turardi yuzlab yov tomon. Abdülhamid, sukutdagi bo'ron bir o'zi turardi yuzlab yov tomon. Hijoz temir yo'lli sahrolarni kesdi, Madinaga yetdi uzoq yo'llar izi. Ummatni birlashtirish edi niyati, bir bayroq ostida yashasin millati. Gazetalar yozdi unga qarshi yolg'on, fitnachi guruhlar qildi katta isyon. Yosh turklar chiqdi ozodlik deb, ammo ortda bor edi boshqa kodlar. Taxtdan tushirildi qorong'u bir kecha, saroy devorlari yig'laganday go'yo sekincha. Lekin tarix aytar oradan yillar o'tsa ham, oxirigacha kurashgan sulton edi u ham. Bilinchinar balki, lekin iroda yo'q. Buyuk davlatlar ham bir kun bo'lar yo'q. Ammo nom qolar haq yo'lida turgan, Abdülhamid Xon tarixga muhr urgan. Abdülhamid, sukutdagi bo'ron